Eren fazogi tegishli bo'lgan ikkita vektor olaylik. X vektor va Y vektorlarimiz Eren fazogi tegishli bo'lsin. Va ikkalasi ham faraz qilaylik 0 dan farqli vektorlar bo'lsin. 0 ga teng emas. 0 dan farqli. U holda mana shu vektorlarimiz uchun quyidagi tengsizlik o'rinli bo'ladi. Ya'ni ikkalasining skalar ko'paytmasi x vektorini y vektorga skalar ko'paytmasi va mana shu skalar ko'paytmaning moduli har doim kichik yoki teng bo'ladi. Birinchi vektorning uzunligi, ya'ni x vektorining uzunligi ko'paytirilgan y vektorining uzunligi. Y vektorining uzunligidan har doim kichik yoki teng bo'ladi. Va mana shu tengsizlikning tenglik holi esa, ya'ni mana shu ikkalasi bir-biriga teng bo'ladi, faqat va faqat shu holdagi. Demak, yozib qo'yaman, x vektorini y vektorga skalar ko'paytmasining moduli barobar bo'ladi har birining uzunliklari ko'paytmasiga. Y vektor uzunligining ko'paytmasiga faqat va faqat shu holdagi qaysidir bir vektorimiz, x vektorimiz, misol uchun y vektorini qandaydir skalar hisobiga ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak. Ya'ni ikkalasi bir-biriga kollinear bo'lgan holatda, shunday esa skalar son ko'paytirilgan y vektor ko'rinishida bo'lgandagina uning tenglik holi bajariladi. Va bu tengsizligimiz bizda Cauchy-Schwarz tengsizligi deb nomlanadi. Ikkalasi birgalikda Cauchy-Schwarz tengsizligi. Tengsizligi. Ba'zi bir adabiyotlarda Cauchy-Schwarz emas, balki Cauchy-Bunyakovskiy tengsizligi ham deyishadi. Demak, siz mana bu tengsizlikni ko'rganingizda yoki Cauchy-Schwarz yoki Cauchy-Bunyakovskiy deb atashingiz mumkin. Keling, endi mana shu tengsizlikni isbotlashga kirishamiz. Ya'ni ixtiyoriy ikkita vektor olganimizda ham ularning skalar ko'paytmasi har doim uzunliklar ko'paytmasidan kichik yoki teng bo'lishini. Dastlab men bitta funksiya tuzib olaman, ya'ni pt funksiya sifatida. Quyidagi vektorni qaraylik. Mana bu ikkinchi vektordan ikkinchi vektorni qanday skalar songa ko'paytiraman? T y vektor. Bu qandaydir vektor hosil bo'ladi. Undan x vektorni ayirib tashlaydigan bo'lsam, bu yana Eren fazogi tegishli bo'lgan vektor. Mana shu vektorning uzunligini qaraylik. Balki uzunligini emas, uzunligining kvadratini. Mana shu funksiyani qaraylik. Ko'rib turganingizda ichidagi vektor, vektorning uzunligi qandaydir son, sonning kvadrati yana son bo'ladi. Demak, pt funksiyamiz son qiymat qabul qiluvchi funksiya hisoblanadi. T qandaydir parametr, ya'ni haqiqiy son. Endi keling, vektorning uzunligini eslab olamiz. Qandaydir vektor beriladigan bo'lsa, v vektorning uzunligi deganda biz nimani tushunar edik? Uning koordinatalari kvadratlarning ildiz ostiga olingani yig'indisining, ya'ni v1 ning kvadrati, v2 ning kvadrati va hokazo vn ning kvadratiga tengdi. Va bizda har doim vektorning uzunligi nomanfiy son hisoblanadi. Ya'ni mana bu ildiz bizda nomanfiy son bo'lganligi uchun ham mana bu bizda katta yoki teng 0 ifoda. Ya'ni ixtiyoriy vektorning uzunligi har doim nomanfiy sondir. Demak, bizda pt funksiyamiz ham mana bu vektorning uzunligining kvadratiga teng. O'zi vektorning uzunligi musbat sonni kvadratga oshiradigan bo'lsak, yana musbat son hosil bo'ladi. Ya'ni 0 qiymat qabul qilishi mumkin bo'lganligi uchun ham nomanfiy son deb aytamiz. Demak, bu har doim katta yoki teng 0. E'tibor qiling, ixtiyoriy t haqiqiy soni uchun, ya'ni t ga qanday son olishimizdan qat'i nazar, bu har doim nomanfiy son hisoblanadi. Mana shu vektorning uzunligining kvadratini soddalashtirib olamiz. Uning uchun oldin bitta xossani eslatib o'taman. Ya'ni ixtiyoriy bitta vektor oladigan bo'lsam, v vektorning uzunligi deganda biz boshqacha ko'rinishda yozishimiz ham mumkin edi. Uning uzunligining kvadratini o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi, ya'ni v vektorni o'z-o'ziga skalar ko'paytiradigan bo'lsam, uzunligining kvadrati kelib chiqar edi. Demak, biz mana bu ifodani, ya'ni ichidagi mana bu vektor uzunligining kvadratini men mana shu vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi ko'rinishida yozishim mumkin. Demak, pastdan yozib olaman. Pt barobar bo'ladi mana bu uzunligining kvadrati, ya'ni qaytadan yozadigan bo'lsam, t y vektor ayrilgan x vektor uzunligining kvadrati, bu barobar bo'lar ekan o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi, ya'ni t y vektor ayrilgan x vektor
mana bu vektorni skalar ko'paytirishim kerak o'ziga, ya'ni t y vektor ayrilgan x vektor. Biz oldingi darsimizda skalar ko'paytmaning ajoyib xossalarini ko'rdik, ya'ni birinchi xossasi kommutativlik xossasi bo'ladigan bo'lsa, keyin assotsiativlik xossasi, keyin distributivlik xossalarini o'rgandik. Aynan mana shu xossalardan foydalanib, mana bu skalar ko'paytmani soddalashtirib olamiz. Buning uchun mana ko'rib turibsiz, distributivlik qoidasi o'rinli bo'ladi. Ya'ni birinchi mana bu vektorni ikkala vektorga ham ko'paytirib olish mumkin. Skalar ko'paytma albatta, mana bu yerda o'rtada skalar ko'paytma turibdi. Bu oddiy o'zimiz bilgan ko'paytma emas. Va ikkinchisida mana bu vektorni bu ikkala vektorga ham ko'paytirib olish mumkin. Demak, boshladik. Birinchi qadamda mana bu vektorni men mana bu vektorga ko'paytirib olaman. Nima hosil bo'ladi? T ko'paytirilgan y vektor va skalar ko'paytma, o'rtada skalar ko'paytma saqlanadi. T ko'paytirilgan y vektor. Keyingi qadamda esa xuddi mana shu vektorni x vektorga skalar ko'paytirib olaman. Demak, bizda keyingi qadamda mana bu vektorni mana bu vektorga ko'paytirishim mumkin distributivlik qoidasiga ko'ra. Albatta, mana bu manfiy ishorasi saqlanadi. Minus t y vektor skalar ko'paytma x vektor hosil bo'ladi. Keyingi qadamda esa mana bu vektorni x vektorni men mana bu vektorga ko'paytirib olaman. Demak, yana manfiy ishorasi saqlanadi va x vektor skalar ko'paytma t y vektor hosil bo'ladi. Va oxirgisida esa x vektorni x vektorga yana ko'paytiramiz, skalar ko'paytiramiz albatta. Demak, oxirgi qadamda mana bu vektorni mana bu vektorga ikkalasi ham minus x vektor skalar ko'paytma yana minus x vektor bo'lyapti. Buni soddalashtirib olamiz yana. Endi eslagan bo'lsangiz, assotsiativlik qoidasi, ya'ni skalar sonni oldinga chiqarish mumkin edi. Bu ikkalasi ham skalar son, demak men t kvadrat ko'paytirilgan, pastdan yozib olaman, t kvadrat ko'paytirilgan y vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi ko'rinishida yozishim mumkin. Y vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi, ahamiyat qarating, mana bu oddiy ko'paytma, o'zimiz bilgan ko'paytma bo'ladigan bo'lsa, skalar sonni vektorga ko'paytirish amali, mana bu esa vektorlarning skalar ko'paytmasi. Demak, keyingi qadamda mana bu ifodani soddalashtirsak, bu skalar son o'zi turibdi. Bu ikkalasi esa vektorning x vektorning y vektorga skalar ko'paytmasi. Mana bu yerda esa t haqiqiy soni ko'paytirilgan mana bu x vektorning y vektorga skalar ko'paytmasi. Demak, t haqiqiy soni oldinga chiqarishim mumkin. Minus keyingi qadamda t skalar son ko'paytirilgan, shuni keling qalish ichida x vektor skalar ko'paytma y vektor ko'rinishida yozaman. Ya'ni birinchi skalar ko'paytma amalini bajaramiz, keyin skalar songa ko'paytirib qo'yamiz. Demak, mana bunisini ham xuddi shunday qilaman. T skalar sonni oldinga qalishdan tashqari chiqaradigan bo'lsam, x vektorni y vektorga skalar ko'paytirishimiz mumkin. Ahamiyat qarating, mana shu yerda kommutativlik xossasidan foydalandim. Skalar ko'paytmani, ya'ni y va x ni joyini almashtirib yozishimiz mumkin. Bemalol skalar ko'paytma baribir bir xil bo'laveradi. Keyingi qadamda esa mana bu ikkalasida ham minus 1 bor, minus 1lar plus bo'lib ketadi. X vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi hosil bo'ladi. Demak, buni yana ham soddalashtirib olamiz. Demak, pastdan yozaman. Bu barobar, ahamiyat qarating, t kvadrat ko'paytirilgan y vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi. Demak, buni ham qasdan yozadigan bo'lsam, y vektor ko'paytirilgan. Keling, mana shu yerda bitta xossadan foydalanib ketamiz. Ya'ni y vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi bizga nimaga teng edi? Aynan y vektor uzunligining kvadratiga. Demak, y vektor uzunligining kvadrati. Mana bu yerda esa ikkalasi bir xil ifoda, demak 2 ko'paytirib yozish mumkin. 2t ko'paytirilgan qavs ichida x vektor skalar ko'paytma y vektor hosil bo'ladi. Qo'shilgan mana bu ifoda ham bizga nimaga teng? X vektorning o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi aynan uzunligining kvadratiga teng bo'ladi. Demak, buni ham men yozishim mumkin bemalol. X vektorning uzunligining kvadrati. Demak, mana shu yerda ajoyib bir belgilash qilaman. Mana bu sonni agar a son deb oladigan bo'lsam, mana bu 2 skalar 2 soni ko'paytirilgan, mana buni keling, mana buni 2 dan mana bu yerdan yozib turaman va 2 ko'paytirilgan skalar ko'paytmani b son sifatida belgilayman. Mana buni esa c son sifatida belgilasam, bu ifodamiz yanada soddalashib qoladi. Ya'ni dastlabki pt funksiyamiz barobar bo'lyapti. Pt funksiya barobar at kvadrat at kvadrat minus bt
plus va oxirgisida plus c ifoda hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, mana bu ifoda hosil bo'lyapti. Ahamiyat qarating, biz yuqorida pt funksiyani qaraganimizda pt funksiyamiz nomanfiy funksiya edi, ya'ni ixtiyoriy t soni uchun u har doim katta yoki teng 0 qiymat qabul qilar edi. Demak, men t ga qanaqa haqiqiy son berishimdan qat'iy nazar, mana bu funksiyamiz katta yoki teng 0, ya'ni nomanfiy son ekan. Keling, mana buni hisoblab ko'ramiz. Ya'ni t ga men b taqsim 2a qiymat berib ko'raman, nima hosil bo'lar ekan? Bu barobar bo'ladi a soni ko'paytirilgan t ning kvadrati, ya'ni b taqsim 2a ning qavs kvadrati minus b ko'paytirilgan t ning o'rnida yana b taqsim 2a kelyapti qo'shilgan c. Bu ifodani soddalashtiradigan bo'lsak, mana buni ochib chiqaman. Demak, a ko'paytirilgan b kvadrat taqsim 4a kvadrat hosil bo'ladi minus yuqoriga ko'paytiradigan bo'lsam, demak b kvadrat taqsim 2a qo'shilgan c ifoda hosil bo'lar ekan. Bu har doim katta yoki teng 0. Mana bu ikkalasi bir xil bo'lyapti, chunki a larni qisqartiradigan bo'lsam, mana bu yerda a yo'qolib ketadi, mana bu yerda esa kvadrat yo'qolar ekan. Demak b kvadrat taqsim 4a, mana bu yerda esa b kvadrat taqsim 2a. Keling, shuni 2 ga ko'paytirib yuborsam, 2 taqsim mana bu 4 bo'lib qoladi. Demak, b kvadrat 2b kvadrat taqsim 4a, mana bu yerda b kvadrat taqsim 4a. Demak, ikkalasini ayiradigan bo'lsam, minus b kvadrat taqsim 4a hosil bo'ladi. Qo'shilgan c katta yoki teng 0 bo'lar ekan. Shu yerda ahamiyat qarating. Mana bu yerda b taqsim 2a qiymat berishga haqqimiz bormidi degan savol tug'iladi. Ya'ni a bizda 0 dan farqli sonmi? Agar 0 bo'lib qoladigan bo'lsa, mana bu qiymatni bera olmaymiz. Lekin ahamiyat qarating, a sifatida biz y vektor uzunligining kvadratini belgilab oldik. Y vektor bizda qanday vektor edi? Yuqoriga yuzlanadigan bo'lsak, y vektorni 0 dan farqli qilib oldik. Ya'ni y vektorning uzunligi y vektor uzunligi barobar bo'ladi ildiz ostida uning koordinatalarining kvadratlarining yig'indisi y1, y2 ning kvadrati va hokazo yn ning kvadrati, mana shunday ko'rinishda bo'ladi va y 0 dan farqli bo'lganligi uchun ham uning uzunligi ham 0 dan farqli bo'ladi. Sababi 0 dan farqli degani qaysidir bir koordinatasi 0 dan farqli, demak mana bu ifodamiz aynan 0 ga teng emas, qandaydir musbat son bo'ladi. Shuning uchun ham uning uzunligi 0 dan farqli. Bundan kelib chiqadiki, bizda a sonimiz ham 0 dan farqli son. Demak, biz bemalol mana bunday qiymat berishimiz mumkin edi. Aimizni bemalol musbat son deb atashimiz mumkin. Uzunlik mana bu uzunlikning kvadrati bo'lganligi uchun ham a bizda musbat son. Endi mana bu ifodani soddalashtiradigan bo'lsak, buni o'ng tarafga o'tkazaman. Demak, c katta yoki teng bo'ladi b kvadrat taqsim 4a. Agar mana bu ifodani chap tarafga ko'paytirib yuborsam, a musbat bo'lganligi uchun ham bunga haqqim bor. Demak, 4a c katta yoki teng b kvadrat ifoda hosil bo'lar ekan. Yuqorida belgilashlarimizga ko'ra, a b c'larning o'rniga qo'yib chiqishim mumkin. Demak, pastdan yozib olaman. 4 ko'paytirilgan birinchi a ifodamiz, ya'ni a ifodamiz bizda teng edi y vektor uzunligining kvadratiga, ya'ni y vektor uzunligining kvadrati ko'paytirilgan bu aynan a ifodamiz, mana bu a ifodamiz. Mana bu c ifodaning o'rniga esa c ifodamiz bizga nimaga teng edi? X vektor uzunligining kvadratiga. Demak, pastdan yozib olaman. X vektorning uzunligi x vektor uzunligining kvadrati bu aynan c ifodaga teng. Mana bu bizda c ifodaga teng bo'lyapti. Bu katta yoki teng b ning kvadrati, ya'ni b bizda yuqorida 2 ko'paytirilgan x va y vektorlarning skalar ko'paytmasi edi. Demak, uzunligini yozadi uning o'rniga qo'yadigan bo'lsam, b vektorning o'rniga 2 x ko'paytirilgan x skalar ko'paytma y-ning qavs kvadrati bo'lyapti, b ning kvadrati bo'lganligi uchun ham. Demak, mana bu ifodani ochib chiqadigan bo'lsak, soddalashtiradigan bo'lsam, bu 4 ko'paytirilgan nimaga teng bo'ladi? Aynan skalar ko'paytmaning kvadratiga. Skalar ko'paytmaning kvadratiga. Endi ahamiyat qarating, 4 ko'paytirilgan mana bu uzunlikning kvadrati, ikkinchi uzunlikning kvadrati, mana bu yerda 4 ko'paytirilgan kvadrat. Nima, ikkita tarafdan ildizob yuborish mumkin. Oldin keling, mana shu 4 larni qisqartirib boramiz va ikkita tarafdan ildizob oladigan bo'lsam, u holda nima hosil bo'ladi? Mana bundan ildiz oladigan bo'lsak, mana bu ifodaning o'zi chiqadi, y vektor uzunligining o'zi. Nima uchun modul qo'ymadik? Chunki bizda uzunlik har doim nomanfiy son bo'lganligi uchun ham modul qo'yish shart emas. Ko'paytirilgan
Mana bu x vektorga qo'yadigan bo'lsak, x vektor uzunligi chiqadi. Mana bu tarafdan ildiz olganimizda esa, mana bu skalar ko'paytmaning moduli hosil bo'ladi. Nima uchun modul? Chunki skalar ko'paytma bizda nomanfi deb ayta olmaymiz, ya'ni manfiy son bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun ham modul ifodasini qo'yamiz. X skalar ko'paytma y. Mana shu ifodani hosil qildik. Bu esa bizda nima? Aynan yuqoridagi Kosh-Shvarts tengsizligi. Mana skalar ko'paytma har birining uzunligining ko'paytmasidan kichik edi. Demak, pastga yozib qo'yaman. Haqiqatda biz isbotladik Kosh-Shvarts tengsizligini. Kosh-Shvarts tengsizligi. Endi keling, mana bu holatni qaraymiz, ya'ni ikkinchi tenglik holini ko'rish uchun x faraz qilaylik, x vektor qanaqadir c ko'paytirilgan y vektorga teng bo'lsin. U holda mana bu ifodani hisoblab ko'raylik, ya'ni x vektor uzunligi ko'paytirilgan y vektorning uzunligi bu nimaga teng bo'ladi? X vektorning o'rniga mana bu sonni qo'yib boradigan bo'lsak, c ko'paytirilgan y vektorning uzunligini ko'paytirilgan y vektorning uzunligiga bu barobar bo'ladi. Mana bu uzunlikda sini qavsini tashqariga chiqarish mumkin. Ya'ni sining modulini olgan holatda, demak bizda sining moduli ko'paytirilgan aynan y vektorining uzunligi hosil bo'ladi. Y vektorining uzunligi ko'paytirilgan yana y vektorining uzunligi. Keling mana shu yerda mana bu o'ng qismni hisoblab ko'ramiz. Ya'ni skalar ko'paytmani modul x vektorining y vektorga skalar ko'paytmasi nimaga teng bo'ladi? X vektorining o'rniga mana buni qo'yib boradigan bo'lsam, c skalar son ko'paytirilgan y vektor skalar ko'paytma y vektorga bu barobar bo'ladi. Mana bu c sonni qavsni tashqariga chiqarish mumkin, ya'ni c ning moduli bo'lib chiqadi. Modul ichida turganligi uchun ham modulning ichida edi. Ichida esa y vektorining o'z-o'ziga skalar ko'paytmasi qoladi, ya'ni y vektor skalar ko'paytma y vektor. Ko'rib turganingizdek, mana bu skalar ko'paytmasi uzunligining kvadratini beradi, ya'ni modul c ko'paytirilgan modul ichida y vektorining uzunligining kvadrati, ya'ni y vektor uzunligining kvadrati, ya'ni modul ichida. Mana bu nomanfiy son bo'lganligi uchun ham modulni tashlab yuborishimiz mumkin. Demak, mana bu modulni tashlab yuboradigan bo'lsa, modul c ko'paytirilgan y vektor uzunligining kvadrati hosil bo'ladi, ya'ni y vektor uzunligi ko'paytirilgan yana y vektorining uzunligi. Bu esa bizda yuqorida hosil qilgan aynan mana bu ifodamizga teng bo'lyapti. Mana bu ifoda va mana bu ifodalarimiz aynan bir-biriga teng. Demak, dastlab biz mana bu uzunliklarning ko'paytmasini hisoblagan bo'lsak, mana bunga teng bo'ldi. Skalar ko'paytmasining modulini hisoblasak ham xuddi shu ifodaga teng bo'ldi. Demak, bizda aynan mana bu holatimizda, ya'ni ikkalasi bir-biriga kolineal bo'lganda, mana bu tengsizlikning tenglik holi bajarilar ekan.